Assalomu alaykum, hamkasblar. Bizda mana Perival Kiyevga asali botog' asal xotka yaxshi, mana holatlari ham zo'r. 1,5 tonnacha bor qotkani. Optimga 80 mingdan qilib beramiz naqdga. Oladiganlar aloqaga chiqaverasizlar. Nomerimiz 88lik 007 93 11. Xudo xohlasa, holati zo'r, mana qotgan, chiroyli. Holatlari ham zo'r mana. Нормальный. Ta'mi ham yaxshi. Xudo xohlasa, uyaltirib qo'ymaydi asal. Kiyik o'tidan Pirvalda olingan asal. Kiyik o'ti, kavrak, shashir hammasi aralashgan. Xudo xohlasa, yaxshi asal. Bitta kiyik o'tini o'zida bo'lgan emas, menimcha. Ta'mi ham chiroyli. Aloqaga chiqarasizlar. Manzil Namangan. Ta'mi ham zo'r. Mana erib o'sishni boshlaydi. O'tgan yilgi tog' asal.